Imom Buxoriy xalqaro universitet markazini asosiy qurilishdan maqsad bu ilmiy tadqiqotlarni rivojlantirish, asosan islom ilmlarini o'rganish. Bu hadis ilmi, kalom ilmi, fiqh ilmi, tafsir ilmi va bu markazning qurilishida birinchi tashabbus o'sha 2016-yil Islom hamkorlik tashkilotining 43-chi sessiyasida prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonidan tashabbus bilan chiqqanlar. Aynan shu Imom Buxoriy majmuasi yonida Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazini ochish bo'yicha va shundan keyin ishlar boshlanib ketib, hozirgi kunda ko'rib turganingizdek mazkur markaz faoliyatini boshladi 2019-yil. Markazning asosiy maqsadlaridan yana biri bu o'sha butun merosimiz, ajdodlardan qolgan merosimizni manbalarini o'rganish, tadqiq qilish, uni tarjima qilish, xalqimizga yetkazish. Hozirgi kunda markazimizda 1000ga yaqin qo'lyozmalar bor. Bu o'sha arab tilida, fors tilida, turkiy tilida yozilgan qo'lyozmalar va bu qo'lyozmalarni ham bizga asosiy manba bo'lib xizmat qiladi. Ya'ni kelajakda shu mazkur asarlarni tarjima qilishimiz kerak, xalqimizga yetkazishimiz kerak. Va yana bir yo'nalishimiz bu xalqaro aloqalar bo'lib, xalqaro aloqalar bo'yicha ham bir qator ilmiy ishlar yoki ilmiy tadqiqotlar yoki bir qancha markazlar bilan ilmiy aloqalar o'rnatganmiz. Shu 2018-yil o'sha Oxford Britaniyaning Oxford Islom tadqiqotlar markazi bilan birgalikda memorandum imzolanib, u yerga borib keldik. Ular ham bizga kelishdi. Birgalikda shu markazimizdagi qo'lyozmalarni katalogini ingliz tilida chiqarmoqchimiz, ya'ni kelajakda keyin Sahih Buxoriyni bir faksimil nusxasini shu aynan Islom tadqiqotlar markazida ishlamoqchimiz. Shundan tashqari Fransiya, Germaniya, Turkiya, Malayziya, Saudiya Arabistoni yoki Misr universitetlari bilan ham aloqalar bog'lab turibmiz. Mana yaqinda Al-Azharga borib keldik. Al-Azhardagi Islom ilmlarini akademiyasi bor ekan. Shundan hamkorlikda ishlar olib bordik. Kuni kecha shu bir hafta oldin ular bilan onlayn konferensiya qildik. Ya'ni Muhammad Iyad direktorlari bilan janoblari bilan birgalikda shu konferensiyani o'tkazdik onlayn. Mazkur binoni qaradigan bo'lsak, sharqona uslubda qurilgan va birinchi ko'zga tashlanadigan bu Rahmon surasi, ya'ni Qur'on oyatlari yozilgan bo'lsa, shu Rahmon surasi aynan shu surada ilmga, ma'rifatga ko'proq sura oyatlar kelganligi uchun aynan shu uni tanlashga harakat qildik. Yana shuningdek, umuman markazimizda kutubxona, muzey, Imom Buxoriy muzeyi va qo'lyozmalar saqlanadigan bo'lim, konferensiya zallar kabi joylashgan. Shuningdek, agar yaxshilab o'rganadigan bo'lsak, bu markazning qurilishida asosan shu xalqimiz, ya'ni an'analarimizga mos uslubda qilingan, ya'ni o'sha xattotlarimiz, ganchlar, masalan, yechilarni qurilishida ham o'zimizning Andijondagi ustalar tomonidan yasalgan bu yechim. Shuningdek, shu gumbazga qaraydigan bo'lsak, gumbazda gumbaz ichida shu Iqro, ya'ni Qur'ondagi birinchi oyat, Muhammad payg'ambarga nozil bo'lgan birinchi oyat, bu Iqro bismi robbika, ya'ni Alloh nomini o'qi deb boshlanadi. Bu birinchi nozil bo'lgan oyat bo'lganligi uchun keyin Imom Buxoriyni Sahih al-Buxoriy asari bor, mashhur o'sha asarni ham birinchi hadis bu innama amala binniya, ya'ni hamma amallar niyatga qarab bo'ladi degan hadisni qo'yganmiz. Shuningdek, bu yerga keladigan bo'lsak, Imom Buxoriyga bag'ishlangan muzey ham bor. Bu muzeyni tashkil qilishimdan maqsad, ya'ni butun dunyoda Imom Buxoriyni tanib olib, mashhurligini bildirish uchun va uni yo'li, ya'ni Imom Buxoriy qaysi yo'llarni bosib o'tganligi haqida bir ma'lumot ko'rsatishimiz mumkin. Imom Buxoriy muzeyi hisoblanadi. Bu muzeyni asosiy g'oyasi shundaki, kelgan har bir keluvchi yoki tashrif buyuruvchi Imom Buxoriy haqida to'liq tasavvur paydo bo'lishi kerak. Bu yerda
xaritasi berilgan. Ya'ni Imom Buxoriy biz bilamiz, shu Buxoroda tug'ilib 1810-yil, keyin esa Termiz, Balx, Marv, ya'ni o'rta sharq davlatlariga ketadi va u yerda asosiy birinchi uni safari bu Makka va Madina bo'ladi. Bu yer tepada qaradigan bo'lsak, 16 yoshida Imom Buxoriy onasi va akasi Abdulloh bilan Makkaga ketish tasvirlangan va Makkadan chiqib butun hayoti 40 yil, deyarli 40 yil davomida o'sha arab mamlakatlarida bo'lib, oxiri yana Samarqandga qaytishi aks etilgan. Umuman shu hadis yig'ishida bilasiz, Imom Buxoriyning o'ziga xos uslubi bo'lgan, ya'ni aynan sahih hadislarni yig'ibdi. Sahih hadislarni yig'ish davomida o'sha ko'plab shaharlarda, ko'plab roviylarni qidirgan, roviylarni aynan sahihligini tekshirib, uni haqiqiy sahihligini isbotlab, keyingina jamlagan. O'z 700 mingga yoki 600 mingga yaqin hadisi biladi, lekin sahih hadisda 5725 ta hadisni jamlagan. Bu yerda yana shuni ko'rishimiz mumkin. Agar diqqatni qaratadigan bo'lsak, o'sha suratning tepasida yozuv tarixi ham aks etilgan. Masalan, birinchi yozuv, ya'ni o'sha Kufi harfidagi yozuvlar va Hijoziy yozuvdagi harflarni ham berganmizki, ya'ni bu faqat Imom Buxoriy emas, balki yozuv tarixini ham aks ettirib etganini ko'ramiz. Ana bu yerda Imom Buxoriyning yoshlik davrida o'sha dars olish jarayoni aks ettirilgan. Agar diqqat bilan qaradigan bo'lsak, Imom Buxoriy yozmoqchidek atrofidagi talabalar, ya'ni yozib o'tirdi. Shunda bir savol tug'ilgan ekanda, shu yonidagi sheriklari nima uchun Imom Buxoriy yozmoqchi, nomli ustozi shunday ekan, uni zehni o'tkir deb shu har bir o'tilgan darsni yoddan bilar ekan. Berilgan, ya'ni bu shajarani asl nusxasi, uni dastlabki qismida o'sha hadis berilgan. Keyin esa odam alayhissalomdan tortib payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallamgacha kelgan shajara kelgan, keyin boshqa shartli shajarasi kelgan. Lekin bundan berishdan maqsad aynan dastlabki qismida hadis borligi. Shu qiziq. Bu endi Qashqadaryoda ma'lumotlar berilgan, ya'ni prezidentimizdan shu 19-yildagi yanvar oyida tashriflari haqidagi ma'lumot berilgan. Umuman prezidentga ham juda yoqdi bu yerdagi qilingan shart-sharoitlar, ya'ni har bir kelgan yosh yoki tashrif buyuruvchi o'zida bir narsa olib ketish kerakda, bu yerdan kelib faqat kelib ketish emas. Bu yerda Imom Buxoriyni o'sha boya aytganimizdek Sahih al-Buxoriy asarini qo'lizmi nusxalari Sahih al-Buxoriyni o'sha yana bir onomi jami sahih deb ataladi. Hamma sahih hadislar yetqaligida e'tibori. Bu nusxalarning hammasi shu o'zimizning yurtimizda, ya'ni Abu Rayhon Beruniy nomidagi shaxsnasib institutining qo'lizmalar fondida saqlanadi. Ayni vaqtda. Bu endi nusxasi hammasi. Yana shuni aytishimizki, Imom Buxoriyning keyingi davr, keyin shu darslardan keyin o'zi darslarni o'tish, ya'ni xalq bilan birgalikda yangi darslarni olish yoki boshqalarga ham tarqatish aks etilgan. Bu yerda asosiy o'rtasida Imom Buxoriyning shu Sahih al-Buxoriy asari nafaqat islom ilmlariga, balki boshqa ilmlarning rivojiga ham hissa qo'shdi. Masalan, aniq fanlarga yoki tabiiy fanlarga qo'shganligi ham aks etilgan. Bu yerda esa Imom Buxoriyning hayotidagi eng mashhur voqea bu. O'sha manbalarda keltirilgan, manbalarda keltirilishicha Imom Buxoriy endi Buxorodan borgan, ular arab mamlakatidagi bu Bag'dodda bo'lgan voqea. Bag'doddagi ulamolar chiqib, Imom Buxoriy ajam ko'rindi. Ya'ni boshqa davlatdan kelgan kelib, bizga shunchalik hadis bo'yicha shunchalik mashhur bo'lib ketganligida ozgina shubha paydo bo'ladi. Shuning 10ga yaqin muhaddislar, olimlar yig'ilib Imom Buxoriyni imtihon qilishadi. Imtihonda shu har bir muhaddis o'sha 10 ta hadisni, ya'ni beradigan
etib turganlarni roviylarni almashtirib beradi. Almashtirib bergandan keyin Imom Buxoriy hammasini tinglab oladi, uchta hadisni va oxirida men bunday hadis eshitmaganman deydi. Keyin ular hayron bo'ladi, hatto ko'ryapti, bilmaydi deb emotsiya bilan ko'rsatadi. Aytadiki, yo'q deydi. Hammasini bittalab aytadi. Siz bu hatto hadisda bu noto'g'ri, bu hadisda bu noto'g'ri, bu hadisda bu noto'g'ri, bu yerda buni xato qildingiz, buni xato. Hammasini joy-joyiga qo'yib etib qo'ygandan keyin shundagi birinchi e'tirof mana shu yerda bo'ladi. Imom Buxoriyni dunyodagi e'tirofi birinchi masjiddan boshlanadi. Ya'ni Bag'dodda shu e'tirof etishadi. Haqiqatda zerni ham hadis ilmi bo'yicha ham haqiqatda mashhur muhaddisligi shu yerda e'tirof etiladi. Keyinchalik Imom Buxoriyni qaytishi, o'zini darslarini tashkil etishi va Samarqandga qaytishi aytilgan. Imom Buxoriy jomi sahifdan boshqasidan yozganligi xabar, boshqa asarlardan yozganligi ma'lum bizga. Bu Adabul Mufrad degan asari, bu odoblar haqida hadislar to'plami yoki sahihul tarixi sahih, tarixi kabir, Al-Qiroatul Xulof degan asarlari bor. Bu asarlarini biz yurtimizda saqlanmaganligi uchun Misr, Turkiya, boshqa davlatlarning qo'lyozma fondlaridagini nusxalarini olib kelishga muvaffaq bo'ldik va aynan Imom Buxoriyni qalamiga mansubligi bo'lgani uchun shu yerga qo'yishga qaror qildik. Shundan tashqari Imom Buxoriyni yana o'sha to'rtta ustundan ko'radigan bo'lsak, Imom Buxoriyni Sahih Buxoriyni sharhlar yozilgan. Va sharhlar dunyoda mashhur sharhlar bo'ldi. Qastaloniyning sharhi, Asqaloniyning sharhi bor. Shu to'rtta mashhur sharhni qo'ydikki, ya'ni Sahih Buxoriyni asl qo'lyozmasi bu yerda 17-chi asrda ko'chirilgan. Bu to'liq qo'lyozma nusxa, lekin mulyaj emas. Ya'ni bunda o'sha to'liqlik uchun bu yerda go'yoki to'rtta sharhi mana shu yerda tarqaldi degan ma'noda berganmiz. Shuningdek, yana bir narsani e'tibor berish mumkin. Hozirgi kunda Imom Buxoriyni merosi butun dunyoda, ya'ni o'sha masalan Singapurdan borib Mag'ribgacha, Marokkoga borganingizda qaysi masjidga kirsangiz, qaysi madrasaga kirsangiz, qaysi markazga kirsak, bar Sahih Buxoriy turadi. Ya'ni o'sha masjiddan kirsangiz, Sahih Buxoriy turgan bo'ladi. Shu maqsadda biz dunyodagi qaysi tillarga tarjima qilinayotgan Imom Buxoriy, Sahih Buxoriyni nusxalarini olib kirishga harakat qilyapmiz hozir. Mana Fransiyadan borganimizda Fransiyadagi fransuzligini olib keldik. Buyuk Britaniyadan inglizchasini olib keldik. Shu Misrga borganda arab tilidagisini, hatto o'zbek tilidagisi ham mavjud. Endi sekin-sekin shakllanib borayotgan muzeyimizga ispan tilidagi yoki italyan tilidagi yoki turk tilidagi yoki boshqa tillardagini ham qo'yish rejalashtirmoqchimiz. Umuman yana shuni aytish mumkin, markazimizda xalqaro aloqalarga yo'l qo'yildi shu yo'nalishda. Bu yerda shu markazimizda boshqa davlatlar bilan qo'yilgan hamkorliklar aks ettirilgan. Masalan, o'sha Buyuk Britaniyada Buyuk Britaniya ilmiy tadqiqot markazlari, umuman kutubxonalarga borib tadqiqotlar mana o'sha islom hamkorlik, islom tarix, islom tadqiqotlari markazida hamkorlik qilganimiz haqida. Umuman olganimizda hozirgi butun dunyodagi shu islom tadqiq qilish markazlari bizdan hamkorlikka tayyorligini bildiryapti va ko'p qiziqishlar bildiryapti. Ayniqsa Turkiya davlatidagi ko'plab universitetlar bizlar bilan hamkorlikda ishlash tarafdori va shu Misrdagi Al-Azhar universiteti ham bizlar bilan hamkorlikda ish olib borishga tayyorligini bildirmoqda.